Anlara kadar atacağımız an var. İyi, kaçan aytasın. Kenar bulsan yolunga gül toşardım. Sen layliğe benim acınınge okşardım. Bu dünyada fakat sende yaşardım. Endi sen özlep kaydan topaman. Anvar eke kaydasan, kalpalı doğum. Ceyron köz kırılarda koy geldi doğum. Assalomu alaykum, qadrdorlar, Maqsad Sarkanal nashati obunachilari, sog'misizlar, salomatmisizlar? Mana akam bilan Bekobod tumaniga yetib keldik, mana Bekobod tumaniga xush kelibsiz yozib qo'yibdi yozuvlarimda. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, sog'-salomatmisizlar? Yaxshi dam olib turdilaringmi? Mana bugun biz Atamjon ukam bilan kecha soat 1:30larda yo'lga chiqdik. Mana Altı yaptı. Bana Bekobod tumanı yetip geldik. Sizlerce mafim çekerek girişte bir kürsat için. Salamlaşma. Salamlaşıp öyle dedik. Daha halası hazır doğru şu Nergiz apamız var. Bekobod tumanında bizi cüneyem aşağıda abone açımız. Şu apamız dükkanlar yabarağımız. Nampuan produkt akılıp ihsallarda yani amonatla atavşırağımız. Onun maşına yolları geçiyorum. Size bana da yapar yapalım. Kıyaşam sizdekini çıkıyor. Bana karıyla. Buna. Yeni çıkıyor. Yeni çıkıyor. Daha kolaysa evde Bekobod ilerlem çok. Fazla turu varsa Tacikistan'da nakası var, Tamujnisi var. Tamujni'den utup varsa Zafer Gate'i var ama o Zafer Gate'i var mı? Bir takışla beri de işte çok değil mi? Daha kolaysa. Hop, kegen Kongurak ile bulağı şu okuluk komandasının numara bizde. Benim oraya gaplaşsa bulağı da. Elbette numarına ait otomun 99'lik 643 82 21 ve mala qo'ng'iroq qila olasizlar. Keyin xudo xolasa shu kanalda yangi insonlar obuna bo'lishni unutmanglar. Obuna bo'lib qo'llab-quvvatlab boramiz. Shu kanalni ham xudo xolasa tez kunlarda obunachisini ham ko'paytirib, layklar sonini ham ko'paytirmoqchimiz akam bilan birgalikda. Xudo xolasa. Shunaqa gaplar. Kuzatib boringlar, zo'r videolar chiqarishga harakat qilamiz endi. Hozir bu qishloq sharoitini Bekobodliklar ham sog'ingan bo'lsa kerak yo'llarini yo'llar chiroyli qilib ko'rsatamiz yo'llarda. Keyin xudo xolasa magazinga yetib olsak, magazindan shu davom ettiramiz. Obunachimizni opamizni. Buni kuzatib olinglar, ketdik. Qosh ko'ziga mehr bilan qarashgan o'yin o'ynab arazlasa yarashgan yoshligida ko'rpa yostiq talashgan ulg'ayganda molu dunyo talashmas aka uka arazlasa yarashmas ulg'ayganda molu dunyo talashmas aka uka arazlasa yarashmas jigar qadri ketar jigaring yulib harosatda qolasan bag'ring tilib mard yigitlar tug'ishganin xor qilib begonani ko'zim yog'in yalashmas aka uka arazlasa yarashmas o'z jigarin ko'ksiga tig' qadashmas aka uka arazlasa yarashmas tulsa bu tillar shu mehribon munis opa singillar ha mehr kutar bizdan dunyo so'rashmas opa uka arazlasa yarashmas aql bo'lgan ota ona
bir de kursan, bir de bimar halde. Akıl bulgen ota ona vardı. Bir de kursan, bir de bimar halde. Nahat indi suyan çıkıyor yanıda. Ota ona utkeç bitke karışmaz. Aka uka arazlasa yaraşmaz. Ota ona utkeç bitke karışmaz. Aka uka arazlasa yaraşmaz. Ey dostlarım kulağın tut nalemge. Apa singlim uxşap yutar onemge. Kemal edin nasihatin bolemge. Vazgeçgenli esli adam sanaşmaz. Eke üke arazlese yaraşmaz. Vazgeçgenli esli adam sanaşmaz. Eke üke arazlese yaraşmaz. Eke üke arazlese yaraşmaz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Salomat bo'lasiz. Yaxshi keldinglarmi? Charchamaysizmi? Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Charchamasdan Xotamjonni kutdinglarmi? Bu yerga kelishlarini Bekobodga xush kelibsizlar. Opamiz oldiga to'g'ri keldik. Mana hurmatli obunachilar, endi hali to'g'risiyap opa sizga aytaman, o'sha bolamiz qolgandi, bolamiz qolgandi deki kelib. Shu ko'rib obunachilar ta'sirlanib, o'zini tuzunib tushdi, o'sha bolaga, xolaga. Endi hozir sizdan ham eshitdimmi? Nuşalar topşun tekeli omonat bizde kök durmasın bizi de tavakkar keçe geçip ayıp sorgulama sorgulaşın şu yolda çıkıyor olurdu. Allah razı olsun şu yasak kıyanlarını hamasından. Malum ulan. Şöyle bir topşta hareketini kısayıp uşa bolaga dersek kolumuz bile. Hem de o su aşkı verin bir işle abi. Hayır ulan bu sağ çıkarmış olan topşta su aşkı versek. Kolanı yan bir havar yapıysak. Hem de havalar çok ağır oldu. Keyin bitta narsa o'ylab turibmiz, xudo xolasa bundan keyin videolarda ko'rasizlar albatta. Endi bir joyga yana o'tmoqchimiz, atay kelib qolganimizga yarasha bir joyga boraylik. Obunachilar ham xursand bo'lsa kerak, joyga aytsa endi full press. Ha, ha. Niye kimme bormasak siz kelasiz. Bo'ldi endi. Bitta jon, bitta tanmiz, xudo xohlasa. Xudoning yo'lida. Faqat yaxshiliksa. Bizlar magazinlarni ham ko'rsatib beramiz. Ome. Yana bir bo'lsin. Salom qancha bersang ham. Ertaga bir yo'l ichkari kirib turuvdi. Mana shu qatorda bo'lsin. Xo'sh, bizdan nima xizmat, Xotamjon? Nima qiling? Ayting. Birinchi ali bolani topib olaylik, to'g'rimi? Iloji bo'lsa, iloji bo'lsa, o'zini oborib ishlash qilish kerak. Pul berish noto'g'ri narsa. Gap ochig'i, ha. Chunki har xil anaqa gap-so'zlar bo'lib ketdi. Sizlar ketganlaringizdan keyin bu yog'i bolta ko'tarib ham keldi, sudga beraman, nega chiqaradilasin, chiqarding, boshqa tudasizlar deb. Eng yaxshi yo'li prokuraturaga bersang, tezroq tergovga oshadi ishimiz dedim. Zo'r bo'ladi dedim. Maslahat to'g'ri berib, to'g'ri yo'nalishni ko'rsatib yubordim. Hurmatli obunachilar, endi nima deydi? Yaxshilikni qilmaydi, qilgan insonlarni ko'ra olmaydi. To'ppa to'g'ri, ha. Endi bizni aybimiz yomon ish qilmadik, misol to'g'risida. Yo'q, bu ishda biz qildik-ku. Ha, shuni aytdim. Mana yerda turardik, Anora Kamoldiga o'zi pul so'rab kelib qoldi, bola. Shuni aytdim men. O'zi keldi, ular topib bormadi dedim. O'zi kelib
o'zi murojaat qilib, yordam so'rab chiqdi. Bular befarq qaramadi. Daje men narada qilgan anaqalaringni ham bilmay qolganman. Efirdi, to'g'rimi? Keyin men bitta kirib kelgandan keyin Anvar akani o'zlari so'radi. To'g'risini aytdim bo'lgan narsani. Endi nima qilishimiz kerak endi? Aybdor men bo'lib qoldim-da. Ya men unaqa narsalarga e'tibor qilmayman. Hali meni bolta ko'tarib ham, ketmon ko'tarib ham duxumni sindirisha olmaydi. Ha, O'zbekiston bitta bo'lganida Nargiza ham bitta. Xudo xohlasa chekinish yo'q. Bu ish bo'yicha biz ketaveramiz. Olg'a. Hozir men nima qilib berishim kerak, xudo xohlasa? Boramiz. Men bir o'tib qo'ysak, yaxshi bo'lar edi. O'tamiz. Nilfarapa. Yaxshi ahvollar bor. Yaxshi. Rosa minnatdor bo'lib, ular rosa xursand bo'lib o'tirishibdi. Ada ham bor, bir xabar olib qo'ysak, men shu bolani birinchi o'rinda topandan qilsak Ben biz yana yerimizi davom ettiririz. Qayerga? Bugun mehmon bo'lmaysizlarmi? Yo'q. Bugun o'zim o'z bolam bilan surpriz bor. Aha, nima surpriz ekan? Kelyapti, hozir yo'lda o'ylab keldik-da, hali ustozga ham aytganimiz yo'q. Ko'nglimizdan o'tib qoldi. Mana shuni bitta joyga bormoqchimiz-da, akamlar, masalan, Batanistdan maqsadlar. Ular qasdan ko'ryapman. Voya ham kechqurun ham ko'rdim, soat 4 da do'konni yopib, qurilasi tushib ishlayapmiz-ku. Shunga sal uyquda edim. Mana kelayotganmiz bizlar. Yo'q, yo'q, bilmadim. Oxirgi video ko'rmadim. Kechqurun ko'rib yotdim-da, boyotani. Ja, Sardorbek ham vobshe bo'lib ketdi-ya, o'z blogerlarga yig'ishtirib, aktyorlik, rejissyorlik anaqasi topshirsalar bo'lar ekan, bular deb qoldim-da. Rosa kayfiyatim ko'tarilib, kulmoqdan o'ldim-da. Aytdim, vobshe chiroyli chiqibdi. Har doimchi bitta narsaga kirib ketib qolardilaringda. Darrov haligi yig'isig'i, haligi nima deydi, bir xil tema edi. Lekin bu narsani o'ylab chiqib, rosa yaxshi qilibsizlar. Rosa xursand bo'ldim. Endi bari yig'latyapmiz, orada iloji yo'q, lekin o'sha ozgina bo'lsa ham ishdan charchab kelganlarda, jicha bo'lsang ham, yo'qolganlarda. Boshiga qisqacha shunaqa ishlar. To'g'rida borsam ham ko'rib oldim. Mana yana ko'rib turibman, jo'y, xotamjonni, mana bu insonni. O'ylaganmiz, mana kecha ko'rib turib, to'rda yetalamas muzimiz. Yo'q, o'zi shunaqa bo'lyapti o'zi. Chun nima qilsin, to'rda ko'rib turib, niya qilish kerak edi, ertalab menga jo'yni ko'rsatsin, Allohim. Men ko'rib qolganimni qursanman, lekin to'g'ri keladi. Ko'chkalarning kichik sifatida qolmaydi. Xotamjonni to'rda yetalab qolishganimiz. Keldingiz. Kesak, endi ochishgan ekan, uyg'onyapsan, ahmoqlardan chetirmoq bo'lamiz, to'g'ri. Oxirda qizingiz aytsin. Xato ish qilyapsiz-da, xotamjon. Biroq telefon qilib qo'ysangiz, men sizni o'zim qo'lbola osh qilib, mazza qilib o'tirib 0193 kimi nomi? 0193 bilmadim. 9980. 9983 ga qildim, qolmadingiz. Nima qildingizmi? Bezukka qulaganman, endi yoqishim bilan bu qildim. Yo'q, hali boya qildim, ba'zan oldin qildim, keyin chiqsam ba'zi o'zim qilamandir. Hali endi bo'lmasam harakat qilaylik. Topaylik, ertaga kunda biz ham ertaga kunda boraylik. Obunachilar kutilmasdan, obunachilar o'zi o'ylanaman, hozir qayerga borishmoqchi ekan bularni. Kutinglar. Xudo xolasa, sizlar o'ylamagan joyga bormoqchimiz. Video davomida buna keyingi videolarda ko'rasizlar. Bo'lmasam, bu narsa olamiz. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling. Ha, aman. Sog' bo'ling.